Aka bular sametmi, samkami? Qaysi biri samet? Bumi? Nechi pul ekan aka bular? 100 ming. Necha marta ishlagan bu? Necha oylik aka? Sal sho'xroq ekan. Telefon nomeri aytmaysizmi bobo? Telefon nomerlarini aytmadilar. Dol sotib ketadi. Biz ketaveramiz quyonlarni poputga qidirib. 14 ta olaman deysan. Necha pul kurkali? Bularni 300 mingdan beryapmiz, kami bor. 100 ming. Necha oylik bular? Bular 8 oylik. Katta bo'lgan parodan. Keyin mana erkaklarimiz bor. 6 kilolik bular. Bular necha pul 6 Bularni kilolik? 400 mingdan qilib beryapmiz. So'yib berish xizmatlari ham bor. Ichidami? Bonusiga yo platnimi so'yib berish Yo'q, xizmatlari? so'yib berish ichida. Nomerni bermayman, nomer aytaymi? Ayting nomer. 95lik 95lik 556 556 55 57. 55 50. 55 57. Ha, 55 57. Dastlabki xizmatlarimizdan bor. Quyonlar nechi pul? Quyonlarmi? Quyonlarni 150 mingdan olamiz. Quyonlarni ham bor. Quyon, o'rdak, xo'roz hamma narsa bor. So'yib berish. Любойni. Telefon qilaverasizlar, Xudo xohlasa. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Quyonlar nechi pul aka? 60 mingdan. Axikollar hammi? Ko'llar hammi? Bu kattalari hammi? Kattalari 80 ming. Kattalari 80 ming ekan, bular 60 mingdan ekan. Mana bu yerda bitta kalifi bor ekan. Voy billa, cho'raga Bu smeshingni kichkina ekan. Bu basharasi ota bobosini zotiga tortgan ekan. Mani fikrim, quloqlari toza. Tishlari yaxshi, tirnoqlari yaxshi. 60 mingdan ekan. Toshkent Sho'ra mol bozori. G'ozlari. Alunga yetdi, 80 ming bo'lsa oldi. Salom, nechi pulga baraka bo'ldi aka? Qimmat aka. Nechi pul qimmat? 100 dollar. Rozi bo'ling. Sotiladi 150 dollar bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. Telefonim nomeri 109 109 21 17 21 17. Nechi yillik? 90. 90. Ana jonim. 100 chiqarsinmi? Ha, chiqarsin mana 200 dollar, 150 dollarga berasan, 100 dollarga olindi buni. Barakasini bersin. Tayyor. Assalomu alaykum. Quyonlar nechi pul aka? 250, 300, 400. Burgunlar nechi pul? Samkami, samitsmi? Samka. Sizdanmi? To'lovli. Kim sotadi? Sotasiz. Bu nechi pul? Bu erkakmi bu? Bu ham urg'ochi? Bu necha marta ishlagan bu? Nechi pul doda bular? Akan. 300 dan otdilar. Ha, reklama qo'ygan. Nechi pul doda bular salom? 300 dolamizda. Erkak urg'ochi? Urg'ochi. Mana bundan boshqa hammasi urg'ochi. Bu nechinchi qorimi bir kun? Ayollari bor. Hozir anaqami, bu hozirmi? Qo'shilgan lekin. Qancha bo'ldi qo'shilganiga? Hafta bor. Bir ikki hafta bo'ldi, ne? Assalomu alaykum. Quyon nechi pul ekan aka? Yo'q, 80 dan ola qoling. 80. Yo'q, qo'y bozori. X plus. Quyonchilik, X plus quyonchilik.